fantastik ruhda geçgan 2022 yilga futbol mavsumi o'z nihoyasiga yetmoqda. Biz bu yil har jabhada o'sishga erishdik. Intriga, raqobat va unutilayotgan super janglarning hammasini ko'rdik. Oldinda bizni o'ta qiziqarli 2023 yil kutib turibdi. Srechko Katanis boshqaruvidagi O'zbekiston milliy terma jamoasi Osiyoni zabt etish uchun tayyorgarlik ko'rmoqda. Mamlakatimizning 4 titan klubi Chempionlar Ligasi yo'llanmasini o'ziniki qilib oldi. Ular ayni vaqtda raqib hamlasiga shay. Biz esa mana shunday yaqin kelajak oldidan 2022 yilning eng yaxshilarini taqdirlash arafasidamiz. Bu yil tanlov imkoniyatlarimiz ancha keng. Sportchilarimizdan kimdir milliy terma jamoada o'z ko'rsatkichlarini yaxshilayapti, kimdir xorij chempionatlarini yondiryapti va yana kimlardir o'zimizning chempionatda faol. Xo'sh, ulardan qay biri yaxshiroq? Kim 2022 yilda eng ko'p olqishga sazovor? Yakuniga yetayotgan yil kim uchun omadliroq? Yanada tezroq, yanada balandroq, yana ham kuchliroq bo'lish kimga nasib qildi? Bu savollarning barchasiga 26 noyabr kuni javob topishimiz mumkin bo'ladi. Toshkentdagi Renaissance Hall o'zbek futbol afsonalarini qarshi olishga tayyor. Bu oqshom har yilgidan boshqacha bo'ladi.